Assalomu alaykum, sizlar bilan man Sosuke, yangi videoga xush kelibsizlar, akalarim, yaxshimisizlar? Xullas, bizga nimagadir Articraft serveriga kirmayapti. O'sha uchun biz hozir narsani to'g'irlab kirdi, anarxiyaga kirdi. Admin nimadir qilyapti shekilli, yaxshi. Admin shu yerdada. Hop, akalar, xullas, aytib o'tganimdek, biz Miniberry serveridamiz. Bu yerda uncha muncha kishi yo'q, mana ko'rishim mumkin. Warp minida. Hozir bitta duel qilib ko'ramiz. Ye. Mas olti bolta duel qilib ko'ramiz, akalar. Masi Gurzu. Articraftga kirmayapti. 6-7. GG 6-7. Xullas, ko'rishim, mana Minecraft serveriga kirsam, nimagadir admin ham shu yerda, eng qizig'i, o'shaning uchun man hayron qoldim. Уже Battle admin hozir shu yerda edi. Kirmayapti. Anarxiya rejimiga kirmayapti. Hamma mana unda yuribdi. PvP. Nimagadir kirmayapti. Bilmayman nimaga ekan. Xullas, bilmadim akalar, lekin admin ham yuribdi shu yerda. Eng qizig'i. Xullas, shunaqa gaplar. Zo'r serverimiz hozirchalik yo'q. Men o'ynamoqchi bo'lgan faqat hozir shu PvP o'ynayapman. Hozir unaqa serverim bor ekan, Monstrax. Xullas, bilmayman. 33 misi. Xullas, yo'q akalar. Agarda mani YouTube kanalim biosida Discord bor, kirib bemalol suhbatlashsak bo'lar akalarim. Kira olasizlar. Bo'pti, sizlar bilan man Sosuke bo'ldik. Xayr.